Savol. Men 20 yoshimda namozga kirganman. Undan oldingi namozlarning qazosini o'qiymanmi? Albatta. O bir adam 20 yoshga kirgan ekan, undan oldingi namozlarining qazosini o'qiymanmi deyaptilar. Albatta o'qiladi. Bu ham shunaqa ko'p so'raladigan savollardan. Ko'pchilik birorta domla o'qimay qo'ysa bo'ladi deb qolsaydi deb so'rashaveradi. Mandan so'rashadi, men yo'q deyman. Bunisi bo'lmadi deb Ergashali domlaga keladilar. Bu kishi mana Toshkentning qozisiga noyib bo'lib qoldilar, endi ajomas ha devorsalar deydilar. Bu kishi ham ko'nmaydilar, keyin uchinchiga boradi, shuna qilib yurishaveradi. Qazo o'qiladi. Azizlar, har bir ibodatni belgilangan vaqtida, aynan o'z vaqtida o'qishni ado deyiladi. Ado etishni. Bugun roza menga farzmi? Shuni tutdimmi? Ado etdim. Endi ibodat o'z vaqtida bajarilmay qolsa, vaqtidan keyin bajarilsa, uni qazo deyiladi. Qazo namozini payg'ambar alayhisolatu vasallam o'qiganlar. Qaranglar, Allohning payg'ambari qazo namozini o'qib, bu shu mumkinmi? Qaybardan kelyotib, bir yerga tushib, yotib, uxlab, bomdatda quyosh yuzlariga tushganda uyg'onishganlar Rasululloh boshchiligidagi sahobalar. Allohning payg'ambari namozdan uxlab qolishlari mumkinmi? Mumkin emas. Shu siz bilan bizga shariat bo'lsin uchun Alloh qilgan qasddan. Qazo namoz qanaqa o'qiladi ko'rsatib qo'yish uchun payg'ambarimiz boshlariga solgan shuni. Bo'lmasa payg'ambar alayhissalotu vasallamning hadislari bor, mani ko'zim uxlaydi, qalbim uxlamaydi deganlar. Ana Xandaq urushida dushman kelib o'rab qoldi. Hamla qilib turibdi. Vatanni, poytaxtni himoya qilish kerak. Rasululloh himoyachilarini boshida turdilar, kun bo'yi namoz o'qilmadi. Qorong'i tushgandan keyin aniga peshin, asr, shom qilib undan keyin xutbani o'qishdi. Mana shu. Qazo namoz o'qiladi birodarlar. Lekin o'qiladini joyiga qo'yilgandan keyin bo'pti o'qiyman deganlarni yana o'z ixtilof boshlanadi. O'qish kerak ekan degan tushunchani olgandan keyin yugurib borib bir kalkulyatorni oladi. Mana 32 yoshida boshlagan bo'lsa 12 ni chiqarib 20 ni 5 ga ko'paytiradi. Yilga hisoblaydida, xo'p, mana 20 yilda mana buncha qazo bo'pti. Buni qanaqa o'qiyman deydi. Boshqalari yana boshqacha, yo'q, unaqa emas. Qazo bor. Yili aniq. Namozini o'qiydi. Tirikchiligini oddiy tarzda qiladi. Qazoning sababidan tirikchilikni burmaydi. Bo'sh vaqtlarda namozini o'qib kelaveradi. Iloji bo'lsa, masalan, har kuni har vaqtli namoz, peshinni vaqti bo'lganda, azon aytilganda masjidga kirganda, o'sha yerda 2ta 3ta peshinni qazosini o'qib qo'ysin bo'sh turgan paytida. Asrga kirganda, asrga, shom kelganda, shomni ana qilib o'qib boraversin. U yog'ini Alloh taolaning o'ziga havola. Alloh yordam berib, oxiriga yetkazib olsa nihoyatda yaxshi bo'ladi. Bo'lmasa, Alloh taolo o'zi hisob-kitobini biladi. Hadislarda bor, qani bu bandamni farz namozlarini sanaylar deydi. Kam chiqdi desa, sunnatidan qo'shinglar deydi. Alloh o'zi biladi. Tushunadingmi? Ba'zi bir odamlar shunaqa bo'lganligi uchun sunnat o'qimasdan, hech sunnat o'qimasdan farzni o'qish, nimani qazoni o'qish kerak ham deyiladi. Sunnatni o'qisa ham ma'nosi yo'q. Hech ma'nosi yo'q. Faqat qazoni e'tiborsiz qoldirib, nafilga urinib ketmaslik kerak. Qazo birinchi darajali narsa ekanligini unutmasdan, shuni ado etishga, bajarishga harakatda bo'lish kerak.